Assalomu alaykum barchaga. Meni ismim Sultanbek. Men plastik jarroh bo'laman. Hozirgi paytda Toshkent shahrida o'z ishimni olib boryapman. Bu videoda blefaroplastika va Singapur haqida gaplashamiz. Blefaroplastika bu odamning qovoqlaridagi uni formasini o'zgartirish bo'yicha hamma operatsiyalar kiradi. Singapur so'zi bo'lsa bu koreys tilidan olingan, ya'ni Singapur degan so'z. Singapurning ma'nosi sharqiy ko'zni, ya'ni chiziqsiz, skladkasiz ko'zni g'arbiy qilish, ya'ni uni chuqurroq qilish va yangitdan skladka va chiziq paydo qilish operatsiyasi kiradi. Blefaroplastika operatsiyasida qovoqdan ortiqcha ter, yog' va kerak bo'lsa mushak qatlami ham olib tashlaniladi. Uning asosiy maqsadi qovoqni yoshartirish. Agarda osilgan ter va osilgan yog' bo'lsa, agarda kimdir uni og'ir sezishi mumkin, qovog'ini, ya'ni shishishi mumkin va shuni qaytarish uchun. Singapurda esa faqatgina chiziq bo'lmasa, uni chiziqni qaytadan paydo qilish ma'nosi kiradi. Hozirgi paytda O'zbekistonda ko'proq Singapur qilinadi. Bu moda uchun qilinadi, chunki chiziq bor bo'lsa ham chuqurroq va teparoq joylashgan chiziqni, skladkani xohlashadi. Bu operatsiya ikkalasi ham mahalliy narkozda qilinadi. 1,5-2 soat davom etadi. Ipi 1 hafta turadi, 1 haftadan keyin olib tashlanadi. Shishlar esa 1 haftadan 3 haftagacha bo'lishi mumkin asosiy vaqti. Lekin oxirgi rezultat faqatgina 6 oydan keyin bo'ladi. Operatsiyadan keyin ishga chiqish bu 1 hafta ipini olgandan keyin chiqib ketaversa bo'ladi. Hammasi yaxshi va bemalol yursangiz bo'ladi. Lekin 80% shish birinchi 2 haftada qaytadi, qolgan 20% shish u 2-3 oyda qaytadi. Shuni inobatga olish kerak. Ikki xil operatsiyada jarayonning farqi: Singapurda ichida ip qo'yiladi. Oddiy klassik blefaroplastikada ichida ip qo'yilmaydi. Singapuri bizdagi O'zbekistonda qilinadigan Singapur operatsiyalari rivojlangan Amerika, Yevropalarda qilinmaydi. Bu faqat Turkiya, Eron, Xitoy davlatlarida qilinadi, chunki bu moda va chiroy uchun qilinadi. Lekin buni oftalmologiya, ya'ni ko'z sog'lig'i tarafidan qarasak, oddiy klassik blefaroplastika yaxshiroq hisoblanadi. Chunki qovoqga ichida ip qo'yish unga qovoqni ko'taradigan mushakni qo'shimcha nagruzkaga olib kelishi mumkin. Hozir bu yerda qovoq anatomiyasini ko'rib chiqamiz. Bu yonmachasiga qaraganda chizilgan qanaqa ko'rinadi. Bu ko'z, mana oldi tarafi ko'zni qaysi joyda ko'radigan joy. Bu esa qovoq, ya'ni bu ko'tariladi, pastga tushadi. Tushsa ko'zingiz yumiladi, bu ko'tarilib mag'zga kirsa bu ko'zingiz ochiladi. Bu esa mushak. Mana shu mushak qovoqni ko'taradi. Mana bu yerda yog'lar joylashgan, bu ham sariq, hammasi yog'. Bu esa ter. Operatsiya mobaynida nima qilinadi? Mana shu joydan kesiladi, ter ochiladi. Mana bu septum degan narsa ochiladi va ichidagi yog' olib chiqariladi agar kerak bo'lsa. Bu yerda yana mushak bor. Mana bu mushakni ham olsa bo'ladi. Kimdadir olinadi, kimdadir olinmaydi. Mushak ter olinadi, mushak olinadi, yog' olinadi. Bu mushak ichkaridagi qovoqni ko'taradigan mushak. Bunga mana shu terni tikib qo'ysa bo'ladi. Agarda mana shu joyga ip qo'ysa, tikib qo'yilsa, bu Singapuri bo'ladi. Agar buni tikmasdan bu yoqda terni yopib tashlasa, bu klassik oddiy blefaroplastika hisoblanadi. Shuni alohida ta'kidlab o'tish kerak, har kimning qovoq anatomiyasi har xil, ya'ni masalan yuzdagi mana shu suyakni chiqib turishi va ichkari kirib turishi juda ham muhim va oxirgi rezultatiga, ya'ni qanaqa operatsiyadan keyin rezultat chiqishiga katta ta'sir qiladigan narsa. Sharqiy yuzda bu mushak chiqmagan, g'arbiy yuzda bu mushak kattaroq chiqadi. Shuning uchun ko'zni, qovoqni chuqurroq qilsa bo'ladi. Shuni inobatga olish kerak. Agar sizda ko'z qovoqlaringiz osilgan bo'lsa yoki shishgan yoki og'ir sezilayotgan bo'lsa, balkim bu operatsiya sizga to'g'ri kelishi mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Meni ismim Dr. Sultanbek. Agarda konsultatsiya kerak bo'lsa, pastda raqamlar qoldirilgan.